بسم الله الرحمن الرحيم. السيارة كبيرة ماشينة مانا ماشينة مؤنث بوليان üçün bunu ham مؤنث keltiramiz. Kabiratun katta degan. As-sayyaratu mana gapni boshlab beruvchini nima derdik arab tilida? Mubtado derdik-a. Gapni boshlab beruvchi arab tilida mubtado deyiladi. Bu mubtadoni oxirini u qilamiz mana va undan keyin masalan mubtado bo'lgandan keyin boshlab beruvchi bo'lgandan keyin gapni boshlab bergandan keyin o'zidan keyingi so'zda xabar beradi. Kabiratun kattadir deydi mana. Mashina deydi va mashinadan xabar beradi. Kabiratun katta deb. Buni arab tilida mana xabar deyiladi va xabarni oxiri ham u bo'ladi. Lekin bu yerda tanvin bo'lmagani uchun kabiratun bo'ladi. Ko'p holatlarda xabar mana shunday aliflomsiz keladi. Aliflomsiz keladi, mubtado esa boshlab beruvchi esa aliflom bilan keladi. Demak, as-sayyaratu kabiratun, mashina kattadir. Bu yerda as-sayyaratu oxirida toy marbuti bo'lgani uchun kabirun demadik, kabiratun qilib toy marbuti keltirib qo'ydik mana. As-sayyaratu kabiratun. Bu yerga a olib kelib qo'yamiz alifni tepasiga. Sayyaratu deb o'qimaymiz. As-sayyaratu kabiratun. Mashina kattadir. Ad-darrajatu saghiratun mana. Velosiped kichikdir mana. Sog'irun sog'irun bu kichik deyiladi. Faqat muzakkar. Ana endi oxirgi sog'iratun qilsak muannasga aylanadi. Ad-darrajatu sog'iratun. Velosiped kichikdir. As-sa'atu khafifatun. Yani, as-sa'atu sa'at khafifatun yengildir. Xo'p, al-haqibatu saqilatun. Chamadon og'irdir. Al-mil'aqatu wasikhatun. Qoshiq kirdir, mana yub qo'yish kerak. Wasikhatun kir degani xafifatun yengil, saqilatun og'ir, yengil lug'atlari sog'iratun kichik, kabiratun avval o'tdik katta. Bu lug'atlarni yozib, lug'at daftarlarimizga yodlab olamiz. Al-ghurfatu nazifatun. Al-ghurfatu nazifatun. Xona nazifatun degani toza degani. Al-jami'atu qadimatun. Al-jami'atu qadimatun. Qadimatun da dini isim cho'zamiz. Bu yerda al-jani cho'zamiz. Hammasiga a olib kelamiz. Al-al-al qilib o'qiymiz. Bu yerlarda as-al-addeg o'tib ketamiz. As-seg o'tib ketamiz. Lini o'qimaymiz. Hop, al-jami'atu qadimatun. Universitet qadimatun eskidir. Qadimatun eski degani. Al-maktabatu jadidatun. Al-maktabatu kutubxona degani. Kutubxona jadidatun nima edi? Qadimatun teskarisi? Yangi, yangidir. Al-maktabatu jadidatun. Kutubxona yangidir. Bugungi darsimiz shundan iborat. Inshaalloh keyin davom ettiramiz.